Zo'rundan Equinox avtomobili keldi, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum. Savat avto kanali obunachilari. 240 million so'm narxi, 2020 yilda ishlab chiqarilgan, holati zo'r, 1 gram aybi kamchilik yo'q. 4 diska balon paketidan qo'yilgan. Полный шумка bo'lgan, salonni ichlari narsa шумка qilingan bo'lsa, ko'rishingiz mumkin. Premium табло установка qilingan, 85 ming пробег yurgan, holati zo'r. Подарочный deb, химчистка deb paketlarni gizib tayyorlab qo'ygan. Ko'rishingiz mumkin, holati zo'r. Orqalar ham электронный bo'ladi, salon holatlari ham аккуратный bo'lib turibdi. Zavod рестайлинг, 2020 yil. RS, yana ko'rishingiz mumkin, holati a'lo darajada turibdi. Bir dona ishkirelni yuzasida краска si bor, do'stlar. Like bosamiz, videoni Equinox sizlar birga tashlab qo'yamiz, do'stlar. 240 million so'm. Barter varianti bor. Xohlasangiz Cobalt, Damas, Gentra, Tracker, umuman farqi yo'q. Ikkalasilar hisoblab, ustini pulni berib ikkitaverasizlar. Like bosamiz, videoni Equinox sizlar birga tashlab qo'yamiz. 70 million so'm bilan kelsangizlar, bank ematib chiqarib beramiz.